Ustoz, o'zaro mehr oqibati yo'qolib borayotgan aka-uka va opa-singillarga nasihat qilsangiz. Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh subhanahu va taolodan rivoyat qilgan bir hadis qudusiyda Alloh taolo nimaga aytgan ekanki, silay rahimga ama tardayna an asila man asala wasalaki va aqta'a man qata'aki. Senga aloqani ulagan odamga men aloqani ulashga, sendan uzgandan aloqani uzishga rozi emasmisan deganda silay rahim roziman degan. Ya'ni bu nima degani? Kimda kim agar silay rahimni uzsa, Alloh taolo undan aloqani uzadi. Kimda kim agar silay rahimni ulaydigan bo'lsa, Alloh taolo unga aloqani ulaydi. Ya'ni bu deganiki, Alloh taolo unga ya'ni o'zini rahmat nazari bilan qaraydi, yaxshiliklarni beradi. İşiga baraka beradi, moliga baraka beradi. Boshqa bir hadisda aytilganki, kim agar umrim uzoq bo'lsin desa, rizqim keng bo'lsin desa, silay rahim qilsin deganlar. Ya'ni mana bu silay rahim qilishlik shunchalik katta foyda, silay rahimni uzib qo'yishlik shunchalik katta zarar. Hozirgi kunda haqiqatan ham biz silay rahim uzilgan zamonlarda yashayapmiz. Sababi nima bo'lsa, sababi bu nimadan dindan uzoqlashganligimiz bo'ladi. Qanchalik dindan uzoq joyi bo'lsa, shunchalik silay rahim uzilib boraverar ekan. Hozir mana g'arb hayotini qarang, qanchalik darajada silay rahimdan uzilib ketyapti. Ya'ni mana bu narsa Qur'onni tanomaslikdan, Rasulullohni keltirgan shariatini tanomaslik, bu narsa silay rahimni uzishga va odamlar bir-birini o'ldirishga sabab bo'layotgan narsa bu. Ya'ni odamlar bir-birini o'ldirishi va silay rahimni uzishga sabab bo'layotgan asosiy narsa Rasululloh keltirgan dinga kofir bo'lish. Buni tanomaslik bo'ladi. Muammomiz mana shu. Buni yechimi shu din o'rganish kerak, dinni o'rgatishimiz kerak. Alloh taolo keltirgan shariatga biz amal qilishimiz kerak. Ana o'shanda hamma muammolarimiz yechiladi. Ota-bola o'rtasidagi muammolar va er-xotinlar o'rtasidagi muammolar Alloh subhanahu va taolo insonni yaratdi va insonga shariat nozil qildi. Ya'ni Alloh yaratgan mana shu inson Alloh nozil qilgan mana shu shariat bilan to'ppa-to'g'ri yashaydi. Agar shariatdan chiqsa, muammolar boshlanadi. Hozir nafaqat silay rahimlar uzilib ketishi, balki qanchalik giyohvandlik moddalari, masalan, iste'moli, zino qanchalik tarqab ketganligi, odam o'ldirish qanchalik tarqab ketganligi ya'ni bu gunohlarni hammasini sanasangiz, masalan, odamlar qabrlardan borib so'rashi, shirk, kufr, bid'at ishlar tarqalib ketganligi, ma'siyatlar, ayollarda hijobsiz yurishi, mana bu narsalarda hammasining sababi nima? Hammasining sababi Alloh nozil qilgan narsaga inson ishonmasligi, o'shanga ergashmasligidan bo'lyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashmasligidan bo'lyapti. Bu narsalarda yo'lga qo'yotgan yagona narsa din. Shuning uchun isloh qilaman degan odamlarga aytamizki, o'zlaringni o'zlaring charchatmanglar. Sizlar Alloh nozil qilgan narsani qabul qilinglar, bo'ldi. Hamma muammo yechiladi. Butun isloh bo'ladi. Alloh nozil qilgan narsani agar biz qabul qilib, shunga amal qilsak, Alloh osmondan va yerlardan barakalarni yog'diraman degan. Alloh taolo aytadiki, "Valau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Agarda qishloq ahli iymon keltirib taqvo qilganlarida edi, biz ularga osmon va yerdan barakalarni ochib yorgan bo'lardik degan. Lekin odamlar haqni yolg'onchi dedi. Rasululloh keltirgan narsani qabul qilmadi va natijada hozirgi holatgacha keldik. Har qanday musibatimizni sababi ma'siyat, Rasululloh keltirgan narsaga ergashmasligimizdan bo'ladi. Qanchalik ergashmasak, shunchalik yomonlik kelaveradi. Aka-ukani o'rtasida opa-singillar, aka-singillar o'rtasidagi uzilishlar, ota-bola o'rtasidagi oq bo'lib ketishlar, mana bu narsalarda hammasining sababi dinsizlik, hammasining sababi inson shaytonga ergashishdan bo'lyapti. Shayton insonlarni mana shunday kufr, ma'siyat ishlarga ketib qolishini juda ham xohlaydi, tinmasdan odamlarga ig'vo qiladi va natija hozir ko'rib turganimizdek bo'ladi. Odamlar namoz o'qimaydi, aroq ichadi, musiqalik to'ylar qiladi, fahsh munkar ishlar. Qaysi oshxonaga borsangiz, cho'chqa go'shtidan ovqatlar pishirilgan bo'lsa va hokazo, ya'ni butun insonlar hayotida islom amallaridan, udumlardan amal qilinadigan narsalar faqat ba'zi joylarda faqat janaza qoldi.
yoki faqat nikoh olib kelib turib nikoh qilish, xatna undan oldin xatna qilish bor, keyin nikoh qilish bor, keyin o'lganda janoza o'qish bor. Mana shu 3 ta o'rinda shariatga amal qilinadi desek bo'ladi. Qolgan joyda na bozorda na boshqa joyda hech bir joyda shariat degan narsani odamlar esiga ham olmaydigan namoz o'qimasa, roza vaqti kelsa roza tutmasa, zakot bermasa, ribodan pul topsa, harom halolga rioya qilmasa, topadigan tirikchiligida halol harom degan narsa hech ham rioya qilmasa, mana bu narsalarda hammasi o'sha shariatga yig'ishmaslikdan bu narsalar shunchalik qolib ketavermaydi. Bu Alloh harom qilgan narsalarni jazosi oxiratga qolishi bilan birgalikda shu dunyoni o'zida ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi bu. Bu shunday narsa. Mana misol uchun mashinaga benzin solib haydalanadigan mashin bor-ku. O'sha benzin qanchalik darajada toza bo'lmasa, u mashinni dvigatel ishlashi shunchalik o'shanga qarab bo'ladi. Masalan, benzinni o'rniga suv solib qo'ysangiz ishlaydimi? O'zingiz ahmoq qilgan bo'lasiz-ku unda. Mashina yurmaydi ichiga minib olib turib, ha, vanda ursa ham odam og'zidan yurib ketavermaydi-ku mashin. Ana shunday uni yurishi uchun siz uni o'sha ko'rsatmasiga, hali instruksiyasi deydi-ku, mashinani chiqargan o'sha nimalarga, ko'rsatmalarga amal qilishingiz shart. Alloh taolo odamlarni xuddi shunday yaratib, xuddi shunday ularga qonun qilib qo'ydiki, ana shu qonun bilan yursa yuradi. Xuddi yo'l harakati qoidalarida, masalan, to'g'ri yursangiz, hamma to'g'ri yursa, ya'ni hamma narsa joy-joyida ketaveradi. Svetoforga borganda chorrahada o'sha har bir odam o'zini navbatida o'tsa, hamma joy tartibda bo'lib ketaveradi. Agarda siz rioya qilmadingizmi, albatta bir zarar keltirasiz, o'zingizga ham, o'zgalarga ham zarar keltirasiz. Shariatga amal qilmagan odam albatta zulm qiladi. Shuning uchun ham Allohni nozil qilgan narsasi bilan hukm qilmagan odamlar zolimlar dedi Alloh taolo. Fa ulayka humul zolimun. Ulayka humul fasiqun dedi. Ya'ni albatta shariat bilan yurmagan odam zolim va fosiq va kofir bo'ladi. Kofiri qanchalik oxiri millatdan chiqib ketish darajasigacha, umuman dindan chiqib ketish darajasigacha bo'lmasa kufr amali bo'lib kufr ishga albatta aralashadi. Mana bu narsa bizning voqeligimizda hozir yashaydigan narsamiz. Ya'ni bu haqda o'zi aslida juda ham ko'p uzun gapiriladigan narsa, juda ham uzun gapirilayotgan narsa. O'zi savolimiz aka-ukalar, opa-singillar o'rtasidagi sila rahimda uzilib ketishi haqida bo'ludi. Ya'ni bu narsa bir voqe, biz buni tushuntirib, bunday bo'lib ketdi deyishimizga hojat yo'q. Hammada bor bu misollar o'zi hammamizda. Ya'ni biz sababini bayon qilyapmizki, nima sababdan buzilib ketdi? Buni sababi biz dinimizga qaytishimiz kerak. Allohni tanib dinimizga qaytadigan bo'lsak, Rasulullohga ergashadigan bo'lsak, inshaalloh bu narsalar hammasi, ya'ni o'z joy-joyiga tushadi. Vallohu a'lam.